O'zbekistonda yangi o'quv yili boshlanish arafasida Toshkent shahridagi ayrim maktablar ota-onalardan bolasini gepatitning A shakliga qarshi emlashni talab qilmoqda. Ozodlikka murojaat qilgan ota-onalardan biri Uchtepa tumanidagi 203 maktab ma'muriyati o'ziga shunday talab qo'yganini bildirdi. 4 nafar farzandim bor. 3tasi maktabga boradi. Bu yil 4-chi farzandim ham maktabga chiqadi. Sariq kasaliga qarshi emlash o'tkazilmasa bolalarni maktabga qabul qilishmas ekan. Poliklinika esa har bir emlashni 90 ming so'mdan o'tkazyapti. Mana sizga sog'lom avlod yili. Farzandlarimni emlatish uchun 360 ming so'm sarflashim kerak. Oyligim ham buncha emas, deyiladi Ozodlikka Toshkentlik otadan kelgan murojaatda. Bu shikoyat ortidan Ozodlik muxbiri Toshkent shahridagi ayrim poliklinikalar bilan bog'landi. Olmazor tumanidagi oilaviy poliklinika xodimasi gepatitning B shakliga qarshi davlat dasturiga kiritilgan majburiy emlash o'tkazilishi, lekin A shakli majburiy bo'lmagani bois, buni ota-onalar o'z xohishi bilan pulga qildirishi kerakligini bildirdi. Gepatit A. Uchi bizda yo'q, platniga borasiz. Bizga berilmaganda u gepatit A yo'q bizda. Maktab olsin deb jo'natgan bo'lsa olsin. Men Rayzrafda platnik kelganda, Rayzraf 9-chilikniki bor, Sebzorda. Ana o'sha yerga borib olasiz. Boshqa platnik joyiga borsangiz, 2 marta olinadi. Rayzrafdagi deb 1 martada o'sha effekt bo'ladi. Agar maktab agar olamiz, boraveringlar, lekin ertaga gepatit A bo'lib qolsa xudo asrasin, undan ham ko'p pul ketib qoladi. Tuzaladigan endi aslajninasi yomon-da. Dedi Toshkentdagi oilaviy poliklinikaning emlash bo'yicha hamshiralaridan biri. Maktab majburiy degan bo'lsa, buni xalq ta'limi boshqarmasi aytgandir, degan bu hamshira bilan suhbatdan so'ng O'zbekiston Xalq ta'limi vazirligiga bog'landik. Vazirlikning Ozodlik muxbiri bilan suhbatlashgan rasmiysi, vazirlik tomonidan maktablarga bolalarni gepatit A ga qarshi emlash majburiy degan talab bo'lmagani, bunday talab yoki tavsiya berish bu vazirlik emas, balki Sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufida ekanini bildirdi. Ayni mavzu yuzasidan Ozodlik muxbiri bog'langan Sog'liqni saqlash vazirligi rasmiylaridan biri, mamlakatda davlat bosh sanitar vrachi, Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari tomonidan tasdiqlanadigan O'zbekiston profilaktik emlash jadvali borligi va majburiy emlash jadvaliga gepatitning faqat B turi kiritilganini bildirdi. Ayni paytda bu rasmiy 2013 yilda O'zbekiston bo'yicha gepatit A bosh ko'targani bois, bu yil mamlakatga ushbu yuqumli kasallikka qarshi katta miqdorda emlash vositalari olib kelingani va ularning o'rtacha 90 ming so'mdan sotilayotganini e'tirof etdi. Afsuski, biz emlaymiz bolalarni, kam ta'minlangan, mehribonli uydagi bolalarni, grupa riskalarini hammasini davlat tekinga emlaydi. Boshqalarga 90 ming so'm, o'zi undan qimmatku, ikkita dozaligi bor. Biz hozir shuni odamlar qiynalishmasin, aholiga yengillik bo'lsin deb shu bir dozaligini tavsiya etyapmiz. Sog'liqni saqlash vazirligi narxlarni regulirovat qilmaydi-ku, bu частный kompaniya-ku. Bugungi kunda 32,5 ming aholi emlandi bu vaksinaga qarshi. Dedi O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligining emlash bo'yicha yetakchi mutasaddisi. Ozodlikning ayni vazirlikdagi boshqa manbasi o'z shaxsi ochiqlanmasligi sharti bilan Sog'liqni saqlash vazirligining yangi o'quv yillari fasida nega aynan gepatitning A turiga qarshi emlashni jiddiy tavsiya qilish bilan astoydil shug'ullanib qolganiga oydinlik kiritdi. Bu manba ta'kidicha, O'zbekistonga yuqori hukumat doiralariga qarashli shirkatlar tomonidan katta miqdorda olib kelingan gepatit A ga qarshi emlash vositalari ayni kunlarda Sog'liqni saqlash va Xalq ta'limi vazirligi vositasida aholiga qarib majburiy tartibda o'tkazilmoqda. Ayni manba ta'kidicha, xususiy shirkatlardan tashqari O'zbekistonga g'arb davlatlaridan kelgan gumanitar tibbiy yordam orasida ham katta miqdordagi gepatit A ga qarshi emlash vositasi bor va bu yordam ham hukumatning majburiy bosim kuchini qo'llash imkoniga ega tizimlari tomonidan o'zlashtirilgan va endilikda qariyb majburiy ko'rinishga o'tayotgan tavsiya va tushuntirish ishlari ostida pullanmoqda. Yarim rasmiy manbalarga ko'ra, O'zbekiston aholisi uchun ishlatiladigan emlash vositalarining atigi 5% mamlakat ichkarisida tayyorlanadi va qolgani import mahsulotlaridir. O'zbekiston farmatsevtika bozorining 85% importining esa qariyb 100% Ozodlik tasarrufidagi ma'lumotlarga ko'ra, mamlakat boshqaruvidagi shaxslarga aloqador 2 shirkat, Farmed va dori-darmon shirkatlari tomonidan nazorat qilinadi.